Bugun biz Qo'qon shahri, Yangi O'zbekiston massivi, Movarounnahr ko'chasida joylashgan eng yuqori sifatli materiallardan qurilgan ishbilarmonlik markazidamiz. Do'kon, ofis, xizmat ko'rsatish markazlari uchun 98 kvadrat metrdan boshlab 196 kvadrat metrgacha bo'lgan binolar 18 million so'm. Sanoat qurilish bank ushbu binolarni sotib olish uchun 7 yil muddatgacha 3 milliard so'mgacha SQB Capital kreditini taklif etadi. Bunda sotib olinayotgan mulkning o'zi garov ta'minotiga taqdim etilishi mumkin. Yirik biznes markazida o'z joyingizni band qiling va loyihangizning ishonchli boshlanishini ta'minlang. Batafsil ma'lumot uchun 1338 raqamiga qo'ng'iroq qiling.